tog'li dovon yo'llari haydovchilar va transport vositalari uchun eng zo'r sinov maydoni desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bunday yo'lda harakatlanishning o'ziga xos mashaqqatlari, qiyinchiliklari, murakkabliklari bor. Bu narsa ayniqsa qishli qirovli kunlarda, qor yog'ib yo'llar oq libosga burkanganda yanada yaqqolroq namoyon bo'ladi. Qorli yo'llarda harakatlanish mashaqqati, tez-tez uchraydigan xavfli burilishlar, tepaga chiqishlar va pastga tushishlarda haydovchi uchun haqiqiy sinov vazifasini o'taydi. Mana shunday yo'llarda harakatlanganda qishga tayyorgarlik degan so'zning asl ma'nosini his etasiz. Biz Qamchiq dovoni tomon yo'l olganimizda sharros yomg'ir yog'ayotgan edi. Ohangaron tumanidan o'tayotganimizda yomg'ir qorga aylandi. Shiddat bilan boshlangan qor bir zumda hamma yoqni oppoq qilib yubordi. Havo harorati sovuq bo'lganligi bois avtomobil yo'llari ham qorga burkanib, avtomobillar harakati ancha mushkullashdi. Angren tog'lariga yetganimizda, yo'lning tepalik qismiga chiqa olmasdan qiynalayotgan avtomobillarga ko'zimiz tushdi. Aksariyat avtomobillarning yo'lovchilari mashinadan tushib uni itarishar va shu yo'l bilan haydovchiga yordam berishardi. Bu holatni kuzata turib, ayrim mulohazalar bilan fikrlashishga qaror qildik. Kuzatishimizcha, sirpanib tepalikka chiqa olmayotgan aksariyat avtomobillar qishki mavsumga tayyorlanmagan. Ko'pchilik haydovchilar yozgi balonlarini qishkisiga almashtirishmagan. Ayrimlarining balonlari esa xizmat muddatini o'tab bo'lgan. Bu esa tog'li yo'lda qor yog'ganda ma'lum qiyinchiliklarni, muammolarni keltirib chiqaradi. Toshkent viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining Chinor yo'l patrul xizmati kuzatuv maskani dovon yo'lida joylashgan. Maskanda xizmat olib borayotgan xodimlar bu yerdan o'tayotgan transport vositalarining haydovchilari bilan suhbatlar o'tkazib, dovonda harakatlanish qoidalarini tushuntirib berishmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchilar. Hozir sizlar mana Chinor YPX maskanidan o'tib, tog'li hududga yaqinlashyapsizlar. Qor yoqqanligi sababli yo'l qoplamalari tirg'anchiq, o'shaning uchun ehtiyot bo'lib, asosiysi oraliq masofani saqlagan holatda harakatlaninglar. Qish mavsumida hammanglar isitish moslamasidan foydalansinglar avtoulovi. To'g'rimi? O'sha avtolov isitish moslamasidan foydalanayotganda ko'p isitolmanglar, uyquga tortadi. O'sha payt ko'z ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun shunaqa narsalarni hisobga olib, harakatlanayotganda ehtiyot bo'lib, uyqu, agar odamning uyqusi kelsa, bir chetda to'xtab, uxlab olib, ozgina keyin harakatlaninglar. Toshkent viloyati hududida, mana shu 10 oylikni hisoblasangiz, 500 dan ortiq yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Bular nima oqibati? Hammasi haydovchini yo'l harakati qoidalarini buzishini oqibatda va e'tiborsizlik oqibatda sodir bo'yapti. O'sha narsalarni hisobga olib, harakatlanishlarni so'raymiz. Hozir yo'lda ketayotganimizda ham e'tibor berdi, yuk mashinalari qatnov qismini chap qismidan harakatlanib ketyapti. Yo'l harakati qoidalari kitobida yozilgan haydovchi imkon qadar yo'lning o'ng chetidan harakatlanishi kerak. Shu narsalarni hisobga olib, ehtiyot bo'lib yo'l harakati qoidalariga rioya qilib, harakatlanishlarni sizdan so'rab qolamiz. Suhbatlar o'tkazishda alohida e'tibor yuk avtomobillari egalariga qaratilmoqda. Hurmatli haydovchi, oq yo'l, sog' bo'ling. Chunki dovon yo'lidan harakatlanadigan transport vositasi eng avvalo texnik jihatdan soz bo'lishi lozim. Bunda balonlarning holati ham, isitish moslamasi, rul boshqaruvi va tormoz tizimiga alohida e'tibor zarur. Dovon tomon yo'lga otlanganlar shu narsalarni unutmasliklarini, o'zining va o'zgalarning xavfsizliklarini ta'minlashga hissa qo'shishlarini yana bir karra eslatib o'tmoqchimiz. Shundagina tog'li yo'llar xatarsiz va ravon bo'ladi. Umuman olganda esa har bir haydovchi u qaysi yo'lda harakatlanishidan qat'iy nazar, qishki mavsumga jiddiy tayyorgarlik ko'rishi zarur. Yo'l harakati qoidalariga so'zsiz rioya qilishi lozim. Zero, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash ana shu narsalarga chambarchas bog'liq ekanligini unutmaylik.